Siz diyeta tutasizmi? Diyeta tutmayman. Lekin qanaqa vaznni men ushlayman? Ha, Manzurani mana administratorlar Tohirjon savolda, to'ylarga Manzura necha pulga chiqadi? Prodyuser, klipmeyker, sizlar alohida suhbat qilsak. Gollivud bilan? Gollivud bilan. Aha. O'tta kinoda Gollivud aktyorlari keldi bizga. Keyin kino tayyor bo'ldi, dokumentarli film Venetsiya festivallarida birinchi o'rinda Sanu Chikni dokumentarli filmga yutdi. Siz klipdan ko'ngil to'yaptimi yo'q? Da, prinsip. Syomkada. Yaxshi bo'lyapti, xohlasa. Ha? Yaxshi bo'lyapti. Charchamadingizmi? Нет, всё хорошо. Оказывается, очень трудно, да, дело. Нет, это клип снимать. Лёгкие съёмки ещё. Серьёзно? Яна хали juda uzoq protsess bo'ladi. Rostansa mana 9 dan tayyor bo'lgan bo'lsak, mana hozir qancha? 6 yarim. Xudo xohlasa 7 bo'layapti. Yana anchada hali Toshkentga yetib olamiz, xudo xohlasa. Toshkentda ham hali klip. O'tda ham syomochni protsesslar, hali setorchka keladi. O'ylayman. Lekin tog' qo'yildi. Bo'stirildi. Xudo xohlasa. Tog' qo'yildi, juda chiroyli. O'zimiz ana o'zbegimizni tog'lar, конечно, chiroyli, boshqa shey. Qo'yganini Зато вес держим, да? Я тоже еще не обедала. Манам хала обед хамадам. Обед сумасшедший, мама. Обед хамадам. Съемка вчера я нашла, когда обед. Что сам сара бархом? Санатка. Саз линдия бы полоса? Йоп. Обед кишкени вас, чеки сразу коренчик ада. Сразу куп сучси, еще сам. А вот. А манам уже еще нака расстается, ма канака вазан ушрима. Саз диета тутасме? Диета тутмиман. Лекен канака вазан ма ушрима. Yegim kelmasa umuman yemayman. Men ahamiyat berdim, chet davlatga borsam umuman yegim kelmaydi. Bu yerda mana klimat o'zgardimi? Yegim kelmaydi, ish tushib qoldi. O'shani men yemayman, просто suv nimadir ichib beraman. Xullas, hamma yig'ishtirildi, ketyapti suvi. Quyosh botishini qarayla qana chiroyli. Yaxshi. Aziz vatandoshlar, mana shaharga ham keldik. Hozir syomkaning ikkinchi qismi bo'lib o'tadi. Soat lekin 10:30 dan o'tib ketdi kechasi. Mana shunaqa ishlash qizg'in ish ketyapti. Bu yerda Norqulov. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bu yer fotograf. Rasmlarni ko'rasiz aka. Siz ham bir gaplashmadik-da bir. Hammaga salom. Endi ko'p kishi savol beryapti. Bu bola kim? Nima qilyapti za rulyom? Shafyormi? Administrator, Manzura. Ha, Manzurani mana administratorlar Tohirjon. Endi savolda to'ylarga Manzura necha pulga chiqadi? Telefonda bildim. 127 56 65 98 kodi bilan Toshkent. Telefon qilsa bilishadi. Bo'ldi. Yana sizga savolim, mana administratorning ishi nima asosiy? Administrator ishi har bitta xizmat to'y bo'ladimi, klip bo'ladimi, radiolarga misol uchun ashula tarqatish, mana shu hamma ashula misol uchun mahsulotni bizga san'atkor yetkazib bersa, biz ham yordam qilamiz. O'sha mahsulotni biz xalqqa yetkazib berishga И в йоге личный той-тойля концерт, она взор калей халпы. Продвижение блан шугула нас экен, да? Хам, югур-югур ишлары блан. Эни кимла блан ишлаган сез? Коп санаткарла блан.
qolganini aytmayman. Shohruxxon bilan ishlaganman. Nilufar Usmonova bilan ishlaganman. Hozirgi kunda Manzura bilan. Hali yana undan tashqari yana ko'proq boshqa san'atkorlar bilan ham ishlagansiz. Tushunarli. Endi ishingizni qiyin taraflari nimada? Qiyin tarafi yo'q. Biz uni o'rganib ketganmiz. Necha yildan beri administrator? 17 yildan beri. Ha, shu sohada. Birinchi bo'lib Shohruxxon bilan boshlaganmiz. Yoshlikdan do'st bo'lib, hozirgacha ham do'stmiz. 0 dan. 0 dan. Aha. Men kirib kelishimga, men shu sohaga kirib kelishimga Shohruxxon sababchi desa ham bo'ladi. Shohruxxon, ha? Sababchi. Zo'r. Endi sizga savolim yana shuki, misol to'ylarga ikki xil nima bor ekan, ha? Birovga, keyin boshdan oxirgacha kak dijur deyiladi ruschasiga. Men bu narsani bilmadim-da, shu narsani ozgina tushuntirib bersangiz. Birovga bo'lganda agar mana shaharda bo'ladigan bo'lsa, Toshkent shahrida. Toshkent shahrida bo'ladigan bo'lsa, 5 ta 6 ta shuni etib 15-20 minut shu yerda tadbirda xizmat qilamiz to'ylarda. Dijur bo'ladigan bo'lsa, boshida o'sha to'y boshlanishidan oldin boshida kelin kiyovni kutib olib, davrani ochib, kuzatib olguncha, kelibdi bilan kutib olib, yor-yor bilan kuzatib olish. Ha, endi viloyatlarga ham birovga borib bo'lmaydi, to'g'rimi? Viloyatlarga bo'lganda, birovga borganda, viloyatga borilganda 1 soatga gaplashilinadi asnolar. Birov deyilganda, aha. 1 soat, chunki 1 soat deyish maqsadi u yerda ba'zir sal uzoqroq bo'lgani uchun ham agar bir rob bo'lsa Toshkentda bu yerda 3 ta 4 ta 5 ta 6 ta to'ygacha uspet qilsa bo'ladi. U yoqqa borgandan keyin borganga yarasha ko'proq bu yerda xizmat qilishimiz kerak. Men shunaqa ham bo'lib qoladim, bir kunda 3 ta to'y. Viloyatdan. Yo'q, mana shaharda o'zida. Bo'ladi, bo'ladi. 3 ta to'yga ham kirib chiqish qilinadi. 15 viloyatdan bo'lganda o'sha vaqt soatlari grafik tuziladi. Kelishiladi. To'yxonalarni grafikini tuzib olinadi mana bu paytga. Chaqirgan klientlar bilan kelishib boriladi. Tushunarli. Vaqt hozirgi paytda vaqt soatiga yurilibdi hamma san'atkorlar. Vaqtiga iloji bo'lsa bir-biriga xalaqit bermasdan. Endi bo'lib qoladi azgina misol uchun navbat talashishlar. Vaqt soati. Vaqt soati. Kimdir vaqtiga kelib qolgan bo'lishi. Soch to'y qilayotganda misol uchun men to'y qilyapman. Mening o'rtog'im ikki san'atkorni to'yini qilib olib kelishi mumkin. Yo'da Shohruxxon yoki Manzuraning vaqtiga hukm kelib qolishi mumkin. Shunda xolasi yo'g'iga vaqt soati bilan bo'lyapti-da grafik bo'yicha. Rahmat, endi o'zim kerak savollarga so'ra oldim. Agar do'stlar qanaqangi savollar bera olmagan bo'lsam, kommentariyada yozishlar mumkin. Qo'lingizguncha screenshot qilib yuboraman savollarga javob. Yana bir marta nomeringizni aytsangiz, Manzurani agar to'yga aytmoqchi bo'lsa odamlar, qanaqa siz bilan qanday bog'lanish kerak? Kodu bilan aytsangiz, ha? +9 98 98 98 kod. 98 kod bilan. 127 56 65. 127 56 65. Ikkinchi raqamimiz ham bor, 99 kodi bilan. Aha. 827 56 65. Boshi 8, boshi 1. Oh, ha, tushunarli. Do'stlar, mana shunaqangi dekorativni joyga keldik. Shunaqa kreativni joy. Bu yerda kitoblar. Manzura boshqa formada o'zi. Svet, Kamol. Va prodyuser, klipmeyker. Sizlar bilan ham alohida suhbat qilsak. Hozir ishlarni ozgina ko'rsataman. Keyin suhbat qilsak sizlar bilan. Biladimi? Bo'ldi, gap. Ha, hozir ishlarga mishat qilmanglar. Hozir творческий момент, да? Что на поворотле, как беймало. А, подготовка, как беймало. Все, мы хлам и слады. Озгарит спот омок чуман, да? Ёж бы решили, как харамай, бугу ищи лярды көрдем. Яхши, ищи лярды, мы сам бы. Көзи лярды алло, да? Сад, ёнып күріп, да? Дохонысы, клип оламызы, яхши нетлер бұл. Азыр бұл. Дохонысы, хамай, хамай, ashula kelishiga man o'zim ishonmagan o'zlari bilan gaplashdim videolarni gaplashdim uzoqda bilan komanda o'g'ayni bilan xohlasa bir narsa yaratamiz o'zi bu klipni idea sal boshqacharoq edi suhbat qilamiz qo'yamiz bu savol sujet deydi buni
hozir suhbatda gapiramiz. Hozir mana qog'ozlar, kitoblar misol uchun bo'yotdi. I bu yerda mana vetroduy bilan, shamol bilan bularni kitoblar o'ynaydi. Turamiz, ha. Turamiz. Ana o'shanda effekti bilinadi. Ha. Hozir bu shu turishini o'zida shamol bo'lmasa sal effektsizroq bo'lib qoladi. Ha. Yana bitta vetroduyga ketishdi. Ikkita tarafdan shamol berib, ha, o'ynatib shunaqa qilamiz. Bittasi yetmayapti. Endi sizga savol, yana misol qayerdan bu narsalarni o'rgangansizlar? Video klip snimat qilishdi yo qayerdan o'rgangansizlar? Biz mana mana shu sohaga kirganimiz ham bir-birimizni taniymiz. To'xtanglar, yoshingizlar nechida o'zi? Yoshimiz 24. 24. Aha. Tengdoshimiz 24 yoshda. Faqat praktika orqali. Praktika orqali. Faqat praktika. Ustozinglar bormi? Ustoz ko'rganmiz. Kimlar? Mani ustozim Rauf Nabiyev degan inson bor. Akam, ustozim yaqinim. Klipmeyker. Klipmeyker. Mana shu ummonni tola eslab qol kliplari shularni olganlar. Ustozim. Shu o'rganib, opt olib, endi o'zingiz mustaqil o'zi ish yurityapsiz. Undan oldin bizni nima deydi, studiyaga kirib, mana xuddi hozir mana qanaqa bu anaqa soha bo'yicha aytganda texnik deyiladi. Mana shunaqa svetlarni qo'yib, svetlarni o'rnatib o'rganganmiz hamma narsa. Noldan praktika bo'ldi. Noldan o'zingizlar qilgansizlar. Hozirgi kunda mana shu narsalarni o'rganib, qanaqa qo'ysa nima bo'ladi, cho'l nima, qanaqa hamma sirosorlarini bu sohanicha o'zi tegib yetib bo'lmaydi, yengil chiqib o'radi. Ha, o'z творческий nima yaratib ketaverasiz o'zingiz. Shunaqa narsa. Tushunarli. Nima deydi? Har xil texnika bilyapsiz hozir kundan kun. Yangisi chiqib ketyapti texnikalar. Kundan kunga texnikalar yengillashib. Endi Yevropada mana Yevropa kliplaridan bizning kliplarimiz nimasi bilan farq qiladi? Bizda nima desa bo'ladi? Bizda sal bo'lsa ham anaqa bor, madaniyat degan narsa bor. Yevropa kliplari milliylik, madaniyat, madaniyat degan narsa bor. Mana hozir mentalitetimizga mosroq narsa qilishga harakat qilyapmiz. Endi nima desa bo'ladi? Uchet kliplarida asnaviy salar behoyo narsalar ko'p hozir. Ochiq kiyinishlar. Ochiq kiyinishlar, behoyo. Endi mana professionalni tochka zreniyadan qarasangiz, mana shu ochiq shu qizlar bu ko'proq effekt beradimi? Nima uchun hozir Yevropada faqat shunaqa kliplarni ko'pisi, aksariyati? Yo'q, bu effekt emas gap. Gap o'sha joyi anaqasida. Sharoiti, o'sha dunyoqarashi, o'tdagi insonlar boshqa insonlar, biz boshqa insonlarmiz. Bizani xalqimiz boshqacha, ularning xalqi boshqacha. Ular shuni talab qiladi, o'sha yurti, o'sha mamlakati o'sha narsani talab qiladi, o'sha narsani qiladi ular. Tushunarli. Bizda unaqa talab yo'q. Ke, Bekzod taqib etib qolsin. Siz ustozingiz haqida gapirmadingiz. Siz ustozingiz kim? Bahodir Yo'ldosh. Hozirda Amerika shtatlarida yashayapti. Ha, kliplar bu yerda olsa. Angel Smith, mana Mirzo Ulug'bek dokumentalni film. Samizni Gollivud bilan ishladik. Aha. 2 yil oldi, xudo xohlasa tayyor bo'ldi kino. Gollivud bilan? Gollivud bilan samiz. Aha. U yerda kinoda Gollivud aktyorlari keldi bizga. Keyin kino tayyor bo'ldi, dokumentalni film. Venetsiya festivallarida birinchi o'rinda sami o'chikni dokumentalni film bo'lib yutdi. Yo'q. Ha. Bizda Ma'ruf Otajonov o'ynagan Amir Temur bosh bo'ldi. Keyin uyon aktyorlardan Arman Santay degan aktyorlar o'ynadi. Bizda juda ham ko'p aktyorlar chiqdi, uyon aktyorlik kelishdi, birga ishladik. Hozir mustaqil bo'lib ishlayotganingizga qancha bo'ldi endi? Mustaqil bo'lib ishlayotganim xudo xolasi 5 yil bo'ldi. 5 yil. Yaxshi. Qanaqa kliplar olgansizlar? Hozirgi kunda. Juda ko'p. Masalan, men o'zim aytadigan bo'lsam, Shohrux reperdi qaysi klipini olgan? Yo'q, kim degan kliplar. Aha. Keyin Asilbek, Amonulloh, uni 2-3 ta kliplarini oldi. Toq
xolisman Manzura bankda. Endi gap ko'p, juda ham ko'p hozir esimga ham keldi. Yo'q, prosta aytayapman, men ko'rdim, sizlar yoshsizlar-da, muzol muayitim qanday. Endi aksariyat mana bu klipmeykerlar uje yoshli o'tganroq, nay o'zlar tushunyapsizlar nima haqida. Yo, hozir yoshlarga juda ham ko'p vazmoyisli imkoniyatlar berilayotgani uchun hozir bizdan zo'rlar ham bor. Hamma bir ham yoshroq ham zo'rroq, ha? Hamma yoshroq ham zo'r. Lekin glavnisi biz hali institut bitirmadik. Institutga kirmaganmiz. Lekin siz samouchka, ha, munosa samouchka. Eng zo'ri samouchka. Praktika bo'yicha o'zimiz anaqalarimizni ko'tarib harakat. Endi o'qish niyat bormi shu sohada yo? Baholasi bor, faqat bitta emas. Berdim emas, ha? U yerda saviya boshqacharoq, ha? U yerda ham praktika boshqacha, o'pit boshqacha. Ha. Kreativni ko'p narsalar o'rgana oldingiz, o'zimiz sohamiz kerak bo'lgan narsa. Endi klip masalasida siz ayting, mana siz o'zingiz professional nima qarashingiz. Bizda kliplar jarayoni, montaj, syomka orqadam hali yo'q, hali bir xilmi? Bizda mana yaqinda Next Level degan amerikanski bir naqa guruhga keldi O'zbekistonga. Через amerikanski posolstvo orqali ishlarimizni bergandik, ularga ma'qul keldik, biz bilan birga ishlash taklif qilishdi. O'tdi, mana yaqinda 2 kun oldin tugatdi syomkasini. Bizda 15 kun shotda bo'lishdi. Ular bilan ishladik. U yoni Hindistonni Anshur degan rejissyor keldi. Bir yoshlari 35 yoshda. U odam bilan ishladik. U odam bizani ofisga keldi. Birga ishladik, samimiy ijod qildikdi. U odam aytdiki, bizga necha yoshsan dedi. 24. Montajyor ketdi. Siz necha yoshsiz? 22 yosh. 22 yosh. Aslida aytayotdiki, sizlarga agar bunaqa sharoit yaratib bersa, sizlar juda ham ko'p narsa qila olarkansizlar deyapti. Bu ishda, bu o'rganganlarda, bu kompyuterda. Xudo xolisi, ularga bilan gaplashdi. Bu birga ishlash niyat bor ekan. O'zbekistonga taklif qilishdi. O'zlar taklif qilishdi. Ha, xudo xolisi. Komanda bilan. O'zimiz komandamiz bor, yana bir odamimiz bor, yo'q, hali. Bu bizda montajyor. Montajyor. Xolis kelmadi hali. Ishlari ko'p. Xolis kelmadi. Ertaga. Ya'ni montajda-da, yo'g'ida ichi montajku. Lekin ideyada nimada bo'lsa, hamma kollektiv birga o'tirib, bittingizni o'rtaga tashlab maslahatlashamiz. Ha. Nima g'oya? Yaratasizlar g'oyani, qayerda syomka snimatolish kerak. Qatti nima qilish? Atido tochkalariga. Sizlar bilan qanday bog'lansa bo'ladi? Mana masalan, kimdir hozir klip olmoqchi. Klipmeykerlar qidiryapti. Qanaqadir kreativni klip olmoqchi, yaxshi klip olmoqchi. Sizlar qanday bog'lansa bo'ladi? Instagram saytlarimizda nomerlarimiz bor hammasi. Instagramingizlar bor. Instagram saytlarida. Hozir mana bu do'stlar ekranlarda ko'rib turibsizlar. Instagram hozir rivojlanib ketdi. Bu Instagram, Telegram degan narsalar, internet tarmoqlari. O'sha Instagram saytlarimizda har birtasi har bir ishlar ham bor, ha? Qilgan ishlar ham bor. Nomerlari yozildi. Instagram do'stlar ekranlarda ko'ryapsizlar. Telefon qilib bog'lanishlar mumkin. Sizlarga ham rahmat. O'ylaymanki, bu proyektinglar zo'r chiqadi. Xo'p. Omad sizlarga.